Assalamu alaikum aziz dostlar, kadırlarla sağ salamat bizler. Bugünkü videomuz pul tapar maşınlardan biri. China Motors kompaniyasında yengilik yurt dostlar. Bugünkü videomuz Jack mikro avtobusunu abzora boladı. Eğer sizler şu videoda çün mink ağa yılleriz bulsa, videonun ahırında şu Jack mikro avtobusunu price'ı çıkadı. Malumatlamalar ekranda görüp bir malı çün balışırız bugün. Bundan hem düşünmeseyiz de savunma için ekranda telefon numaraları China Motors kampanyası. Bir mola telefon kılıçlarınız bugün savunmalarınızı doluk cevap alasınlar. Kanalda yenge basınızla abone olup işlerden çıkmasın. Bir like'larını basamız. Bu like'la sizler götürüm videonu başka yurttaşlarımızdan görsün diye maksatta sorumuz. Bu masa videonu tamaşa kılalımız yurttaşlar. Merhaba arkadaşlar, hazır. Mahmud akamız var, Bekir akamız. Sizlerce bana şu Jack mikro avtobusunu sizlerce türlü çıroylu kılıp, malumotları, karakteristikası şu abzorunu kılıp köşedip etediler. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. China Motors kanalı kuzatı uçuları. Biz hani kuzatı buraya ötgen insanlar. Köpçülük ne talafa teklifler gibi o an. Mikro avtobuslar hakkında malumotlar vereyim. Bizim liniyemiz var, yok biz hani tur agentimiz numamız var diyenler için. Biz o mikro avtobusunu zakas kılıp birinci partiyasını olup girdik. Yakın orada katta partiyamız kırıp geldi. Eğer kimde kim kızık bulabilirken böyle olsa kıskaça abzorunu kılıp ötemez. Yani bu etmek istiyoruz ki bu sınav için olup gelindi. Hı hı. Olası yani katta parkta geldi. Bundan taşıkarı. Yani şakma falmaz, yangi texnika bize de. China Motors, mijozlarının talab ve taklifini inobatga olup, xohlagan turdagi barcha texnikalarını olup kiradi. Bu ko'rib turgan moshinangiz, qisqacha ma'lumot bering bizga. Xo'p, bu Jack avtokonsernida ishlab chiqarilgan Jack Sunray modeldagi mikroavtobus. O'rindiqi 21 talik, ya'ni 21, ya'ni bu 17 plus 4 deyilganda, 17 kishi ham ketadi, nima bo'lsa 21 kishiga ham bemalol joy bor. Bu ko'rib turgan mashinangiz Jack rusumdagi mashina hisoblanadi. Biz hozir Xitoyning Foton kompaniyasi bilan shartnomalar tuzyapmiz. Xudo xolasa yaqin orada Foton mikroavtobuslarini ham olib kiramiz. Keyin ko'pchilik bizada tur nimalar agentlari chiqyapti-da, bizaga aytibdi-ki, bizaga avtobuslar kerak degan fikrni ham bildiryapti. Yaqin orada avtobuslar bo'yicha ham yangiliklar, narxlar beramiz. Xudo xolasa qisqacha mashina haqida ma'lumotlar beramiz. Bemalol salon qismini ko'rsatib o'tsangiz ham bo'ladi. Bu mashinani bizaga hozir iki xil variantidan keladi. Zavodskoy metallik i benzinlik varianti keladi. Hozir mana shu kelib turgan mashinamiz gazmi, benzinmi? Bu benzinda yuradi. Benzinlik. Shunga ham gaz o'rnatsa bo'ladimi? Bo'ladi. Gaz o'rnatsa bo'ladi. Bo'ladi. Zavodskoy metan keladigani, u narxi alohida bo'ladimi, narxi boshqacha bo'ladimi? Bunga benzinlikka nisbatan salqinmat bo'ladi. Unchalik razistasi yo'q, zato zavodskoy narsa bo'ladi. Endi baribir O'zbekiston sharoitiga ko'pchilik insonlarimiz metallik mashinani xohlashadi. Bizaga aloqaga chiqsa, misol nima talab va takliflari bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa shunga qarab texnikani yetkazib beramiz. Dostavka muddatimizni ham aytib o'tsak, Bekzod, 65 kun. Aha. Xudo xolasa 65 kun, 60 kun ichida yetkazib beramiz. Yana bitta ma'lumot aytib o'tib ketaman, shu tur agentsiya deganingiz uchun sayyohlarimiz odatda benzinlik minishadi. Shunday. Shunday. Benzinlik gazga emas, benzinlik minishadi. Endi bizani mana bitta ma'lumot berib o'tay. Bizani odamlarimiz ko'pincha metallik mashina minadi. Nimagaki shoferlarga metallik mashina juda ham qulay. Bu hali boshlanishi. To'g'ri keladi mashina. Ikkalasiga ham shu uchun zavodga ikki xil taklif bilan ham ikki xil mashinadan ham zakaz qilganmiz. Kimda-kim olish niyati bo'lsa, tezroq harakat qilib to'lovlarni amalga oshirsalar bo'ladi. Keyin bitta narsa, hozir bu texnikalarga ligota bor. Ligota bo'lgani uchun hozirgi kundagi narxlari arzon variantda chiqadi. Endi yangi yildan keyin ligota hech kim bilmaydi, yopiladigan bo'lsa narx ko'tarilishi oshadi. Mahmud aka, Bekzod aka, mobodo bizga bergan informatsiyadan tashqari yana odamlarda qiziqtirgan savollar bo'lsa, qayerga yozsa bo'ladi? Bizani Telegram kanalimiz bor, Telegram kanalimizga yozsalar ham bo'ladi, YouTube kanalda bemalol kommentariyaga yozsalar, xudo xolasa bitta-bitta javob beramiz. Hozir mashinani to'liq abzorni qilib, ya'ni salonlar qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mashinani qanday qulayliklari bor, baloni nechtalik, balonlarni ham sanab o'tamiz. Balon 16-talik diskali qo'yilgan. Keling, hozir salon qismini ko'rib o'tamiz. Mana bemalol ko'rsatib o'ting, orqada kameralar ham qo'yilgan, bemalol kamera orqali ko'rsalar ham bo'ladi. Bu Jack kompaniyasi tomonidan ishlab chiqariladigan Jack Sunray mashinasi. Arqa faralari ham chiroyli qilingan. Eng bitta ustun tomoni borda, bularda xadavoy jihatdan O'zbekiston sharoitiga moslangan. Misol, bizda ko'pchilik yo'llarimiz o'ng qo'llikdan iborat. Xadavoylar shunga moslab zakaz qilindi, xudo xolasa shunga moslab olib kiriladi. Tagida rasmiy bo'lgan.
Kehen ana nima tomoni bor? Mashinani yopganda ana bu avtomatski ichkariga kiradi. Oyoq qo'yadigan. Avtomatski agar misol ochsangiz agar yana ochilib misol nimalarga qulaylik tug'diradi. Aka keling. Bu ko'rib turgan mashinamiz 21 o'rindiqli hisoblanadi. Bemalol misol spokoyno o'tursa bo'ladi-da. Orası ham açık. Kondisyonerler koyulgan, ana kondisyonerge bemalol o'sha problemni nima qilib ochib yopib qo'ysangiz ham bo'ladi. Narx qancha bo'lyapti endi hozirgi momentda bu avtomobilimiz narxi? Aka, bu mashinaning narxi benzinlik mashinasi bor, ikki xil varianti bor. Hozir bu benzindan? Bu benzinda. Endi ko'pchilik mijozlarni talab va takliflarini inobatga olib, biz benzinlik ham metallik variantini zakaz qildik. Zavodskoy metallisi ham bo'ladi. Xo'sh, benzinlik variantimiz 29500, metallik mashinamiz 31500 aka. Zavodskoy metall 35000. Bu hammayoqda shunaqa, zavodskoy metall ozgina qimmatroq yuradi nisbatan. Bu to'lash qanaqa muddati, qanaqa bo'ladi? Bizada boshlang'ich 30% qilinadi, dostavka muddati 65 kun, 65 kunda yetkazib keladi. Xunda, shunda 30% to'lov qiladi, aka zakaz qilinadi, keyin 60 kun davomida yetib keladi, yetib kelgandan keyin qolgan to'lov. Qolgan to'lovlar chegaraga kelgandan keyin to'lovni amalga oshirsa bo'ladi. Endi bitta qulay tomonini aytib o'tamiz. Bizda ko'pchilik tur agentlari nimalar chiqib, tur kompaniyalar chiqyapti. Tur kompaniyalarda asosan benzinlik mashinani olishadi. Ularda metallik mashina olinmaydi. Perevol degan masala bor. Ko'proq perevolgan farq qilmaydi. Zavodskoy metani o'zidan ham yaxshi. Nimagaki motor shunga moslangan. Xuddi shu mashinani metallik varianti bizani o'zbeklarga yaxshi. Nimagaki ko'pchilik liniyalar chiqyapti. O'sha viloyatlar bilan qatnaydigan liniyalar bor. Yo, o'sha tumanlararo qatnaydigan avtobuslar o'rniga o'zi shunaqa mikroavtobus, ichina ham yengil. Bu ko'proq menimcha haliga bundan tashqari bir aylanishga boradigan bo'lsa ham juda bo'p mashina deb o'ylayman. Nechta liniyalar chiqyapti, Damaslar o'rniga olamiz deb. Bizada yaqinda yangiliklar bo'ladi. Afsona TV nomidan chiqsa, xolosa ma'lumotlar berib o'tamiz. Nima yangiliklar bo'ladi? Bizaga hozir avtobuslarga ham talab bor. Shuning uchun zavod bilan kelishyapmiz. Yaqin orada O'zbekistonda rasmiy dilerlik maqomini olamizda. Xudo xolosa avtobuslar yetkazib beramiz. Bu nima sababdan? Bizaga ko'pchilik nimalar chiqadi? Bizaga yengil mashina kerak, yuk mashinasi kerak. China Motors asosan yuk mashinasi bilan shug'ullangan. Hozir elektromobil nima avtosalonni ochdi. Yaqin orada mikroavtobuslar uchun ham o'z avtosalonimizni ochamiz. Kimda kim, qaysi texnika qiziqtiradigan bo'lsa, o'sha texnika bizada bo'lmasa ham, bemalol bizaga aloqaga chiqsin, qo'ldan kelgan yordamni qilamiz, maslahatlarni beramiz. Biz mijozlarning talab va takliflarini inobatga olib, shunga qarab faoliyatni olib boramiz. Qarang, yana bir savol, hozir bu 21 talik. Agarda mana barcha hisobida ketadi-yu bular. Shularni ham hisoblasak, bundan tashqari 18 mingtalik, 12 mingtalik, shunaqalarni ham 16 mingtalikdan o'sha 22-21 mingtalikgacha olib kelamiz. Kelamiz hammasini. Endi zakaz asosida nima? Agar zakaz qiladigan bo'lsak, hozir aytayapsiz-ku, tashkilotlar bor, firmalar bor, 10 ta, 5 ta zakaz qiladigan bo'lsa bo'ladi-da. Zakaz hisob qilib beramizmi? Aka, xudo xolosa, China Motors'ni bitta nimasi bor-da, o'zining ustun tomoni bor. Birinchi navbatda yuqori sifat, ikkinchi navbatda narx, uchinchidan 1 yillik garantiya. Xudo bor. Xudo xohlasa, China Motors kompaniyasi mikroavtobuslarni ham yetkazib berishda shu prinsipga asoslangan holda texnikalar olib keladi. Xudo xohlasa, mijozlarga qulayliklar tug'diradigan texnikalarni olib kiradi. Xo'p, bularga endi murojaat uchun telefon nomerlarimizni ham aytib o'ramiz. Xo'p, 71-lik 247-44. Bemalol aloqaga chiqishsan, biror masala bo'ladigan bo'lsa, biror taklif bo'ladigan bo'lsa, bemalol 24 soat ishlaydi. Rossiyadan telefon qildiqlar bo'lyapti, Telegramdan, masalan, ko'pchilik Telegram, WhatsApp yozaman deyapdi-da. Ular qanaqa bo'ladi ularga? Men o'zimning nomerim bor. Xo'p. Agar nima bo'ladigan bo'lsa, telefon nomeringiz? Kommentariyga qoldirsangiz ham bo'ladi. Aytib o'tib. 91-lik 776-13-13, 94-lik 407-00-32. Iloj shunga xolasa, operator nomerga aloqaga chiqsa bo'ladi, xudo xolasa. Agar 47-44ga chiqadigan bo'lsa, obshiga tushadi. U yerda misol Zaynit bo'lmaydi ekan-da. Priyamochora. Xuddi shunday. Bo'ldi aka. Xo'p, meni o'zgartirish mumkin. Buni bizdan kim so'radi? Ko'pchini Spidometr tablon bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Kabobkasi 6 suspensli. Zadniga o'xshi, xuddi Nexia 2 ga o'xshagan, ya'ni oddiy. Bemalol ruchnoy bor, konditsioner mavjud, albatta o'z bo'ya aytib o'tib ketdilar. Keyin oldi va orqa uchun kamera ham bor.
Oldu tarafta mı bu? Oldu da, ben kokstu bu. Ha, o kadar kokstu diye neyim var? Ozu konfort kanayken ya, ozu kayda polis kumaş. Şu Nexia'daydı, yürüyüşü. Yengil etmokçı ben, konfortla cihattan çok uzun duradı. Miyakki, siz yine Opel'a kılış mümkün benim alol. Ve etmokçı ben ki, bir uzda 3 kişi getirdi. Haydi uçsun taşka gene 2 kişi getirdi benim alol. Bana yengil, köksü uçuşu siz mümkün. Çabuk değil ki niye Turbo Green Jet oynatılıyor. Bu yüzden 50 ot küçüğe ege. Turbo Green Jet. Jet düzü motor değil yani. Dvigatel degani.